Bugun ichki ishlar organlari xodimlari mamlakatimizda jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, ularning qonuniy manfaatlarini himoya qilish bilan birgalikda to'g'ri yo'lidan adashib bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan fuqarolarni jamiyatda yana o'z o'rnlarini topishida ham yaqindan ko'mak berib kelmoqda. Xususan ana shunday kasb egalaridan biri Azamat Begnazarovdir. Azamat Begnazarov 1987-yil Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanida tug'ilgan. Bolaligidan ilmga chanqoq, intiluvchan Azamat Begnazarov 2010-yili Guliston davlat universiteti jismoniy tarbiya va jismoniy madaniyat fakultetini tamomlagan. Ichki ishlar organlaridagi dastlabki faoliyatini 2012-yil Yangiyer shahar ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklarni oldini olish bo'limasi militsiya tayanch punktlari profilaktika inspektori lavozimida boshlagan. O'tgan yillar davomida Azamat Begnazarov bir qator mas'uliyatli lavozimlarda xizmat qilib, hozirda Yangiyer shahar ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi katta inspektori lavozimida mehnat qilib kelmoqda. Axloq tuzatish ishlariga kelganlari bor. Shuni har birini ish joyiga borib, buyruqlarning har bittasi nusxasini olib, uni yig'machilarga hammasiga tikilgan bo'lish kerak. Borib oilaviy sharoitdan o'rganib kelishimiz. Nechta farzandi bor, kim bilan yashaydi, nima qilyapti, ishdan keyin kelib nima ish qilyapti, probatsiya nazorat turgan shaxs qayta jinoyat sodir qilmish kerak. Mening xizmat vazifamga sud tomonidan kelgan ajrim va hukmlarni ijroga qaratish, ro'yxatga olingan shaxslarga jazo o'tash tartib va qoidalarini tushuntirish va hokazolar kiradi. Bugungi kunda Yangiyer shahar ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida jami 209 nafar nazoratdagi shaxslar jazo o'tab kelmoqda. Shulardan erkaklari 182 nafar, ayollari 27 nafar, yoshlari 46 nafarni tashkil qiladi. Ushbu nazoratdagi shaxslarni toifalar kesimida bo'lganimizda axloq tuzatishlarga jalb qilinganlari 46 nafar, ozodlikni cheklash jazosi o'tayotganlari 69 nafarni tashkil qiladi. Hozirgi kunda probatsiya guruhidagi nazorat ostida jazo o'tayotgan shaxslarning ish joylari borib o'rganilmoqda, yashash joylari, oilaviy sharoitlari o'rganilib, ularga yo'l xaritalari asosida turli xil ko'rinishdagi yordamlar, moddiy, ma'naviy yordamlar ko'rsatilib kelmoqda. Mamlakatimizda davlatimiz rahbari boshchiligida olib borilayotgan odilona siyosat natijasida muqaddam to'g'ri yo'lidan adashib jazo o'tagan hamda hozirda qilgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan shaxslarni jamiyatga moslashtirish, ularning doimiy bandligini ta'minlash, orzu-istaklarini ro'yobga chiqarish borasida katta qadamlar tashlandi. Jumladan bu boradagi ishlarda mayor Azamat Begnazarov tomonidan bir qator ijobiy ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Hozirgi kunda probatsiya guruhida turgan yoshlar bilan turli xil ko'ngilochar sport o'yinlari, madaniy ma'rifiy tadbirlar, undan tashqari ularda huquqiy ongini oshirish maqsadida adliya bo'limlari, prokuratura organlari bilan birgalikda uchrashuvlar tashkil qilib kelmoqdamiz. Axloq tuzatishlar jazosi o'tayotgan shaxslarning 47 nafarining ham bandligi ta'minlanib, ularni oilaviy sharoitlarini o'rganib kelinmoqda. Ularga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida yashash xonadonlariga borib, ish joylariga borib turib, uni tashkilot rahbarlari bilan birgalikda muammolar o'rganib turib, ijobiy tomonlama ularni tuzalish yo'liga qaytarish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Jumladan, bugungi kunda nazorat ostidagi mahkuma ayolimiz o'zi qiziqish bildirgani sababli uni to'garakka jalb qilib turib, kasb bilan o'rganish maqsadida pishiriqchilik to'garaklariga yo'llanmalar olib berdik. Mehnat bo'limi bilan birga hamkorlikda. Undan tashqari jazoni ijro muassasasidan ozodlikka chiqib kelgan nazorat ostidagi mahkumlarimizni suhbat o'tkazib turib, uni qobiliyatiga qarab turib ishlarga yo'naltiryapmiz. Misol uchun mana tadbirkorlar bilan gaplashib turib, bu ish o'rinlarini olib turib, ular bilan birgalikda ish o'rinlariga joylashtirib kelmoqchimiz. Nazorat ostidagi shaxslarning ko'proq bandligini ta'minlash maqsadida ularni qiziqishiga qarab turib, bandligini ta'minlashga harakat qilyapmiz. Keyin undan tashqari yuqori daromadli oylik ishlaklariga tavsiya qilib turib, bo'sh ish o'rnidagi korxona, tashkilot muassasalarida rahbarlari bilan gaplashib turib, bo'sh ish o'rinlarini olib turib, nazorat ostidagi shaxslar kelganlarni ko'proq o'sha yo'nalishlarga yo'naltirib, doimiy bandligini ta'minlab, jinoyat va huquqbuzarlik yetishini oldini olish maqsadida doimiy bandligini ta'minlab kelmoqda. Shuningdek, nazorat ostida turgan ayol mahkumalarimizni Yangiyer shahar hududida joylashgan tikuvchilik fabrikalariga yo'naltirib, ularni jamoaga qo'shish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirib kelinyapti.
Raqamlarga e'tibor qaratamiz. Joriy yilning shu kuniga qadar mayor Azamat Beknazarov tomonidan Yangiyer shahar Ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya hisobida turuvchi jami 209 nafar mahkumlar bilan muntazam manzilli o'rganishlar olib borildi. Aynan shuning natijasida hozirga qadar 100 nafar shaxslarning doimiy bandligini ta'minlashga erishilgan bo'lsa, 59 nafarini kasb-hunarga o'qitish uchun yo'llanmalar berilishida amaliy ko'mak ko'rsatildi. Yana 50 nafar shaxslarni o'zini o'zi bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari 2 nafar yoshlarning oliy ta'lim muassasalariga o'qishlari qayta tiklanishida, 2 ta nizoli oilaning yarashtirilishida, bitta shar'iy nikoh orqali yashab kelayotgan oilaning qonuniy asosda nikohlari rasmiylashtirilishida, 2 nafar shaxslarning muntazam tibbiy yordam olishida yordam berildi. Ayni kunlarda ham mayor Azamat Beknazarov tomonidan Yangiyer shahar Ichki ishlar bo'limi rahbariyati tomonidan belgilangan topshiriqlar asosida mahkumlar bilan ishlash, ularning ish va yashashini manzilli o'rganish, sud qaroriga asosan belgilangan cheklovlarga amal qilinishi kabi nazorat profilaktik tadbirlari davom ettirilib kelinmoqda. Hozirgi kunda Yangiyer shahar probatsiya guruhida jazo o'tayotgan 2 nafar nazorat ostidagi shaxslarning, yoshlarning o'qishlarini tiklashga amaliy yordam berib turib, hozirgi kunda o'qishlarini davom etkazib kelmoqda. Bundan tashqari 1 nafar nazorat ostidagi yoshimizda kasb-hunar kollejiga o'qishga joylashishga amaliy yordam berildi. Undan tashqari 10 nafar mahkumlarning qiziqishlariga qarab turib, turli xil to'garaklarga, kasb-hunarga o'qitish maqsadida Yangiyer shahar bandlik ko'maklash markazi bilan hamkorlikda ularga mana markazlarda o'qish uchun yo'llanmalar olib berib turib, 10 nafariga sertifikatlar olib berdik. 2 nafar nazorat ostidagi shaxslarning sog'lig'ida muammolar borligi sababli Yangiyer shahar tibbiyot birlashmasi bilan hamkorlikda davolanish maqsadida orderlar olib berdik. Ishdan tashqari vaqtlarda qo'shimcha daromad topish maqsadida hayotga to'g'ri moslashib ketish uchun hamkor tashkilotlar bilan birgalikda bir qator amaliy ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish joizki, probatsiya guruhi xizmati bu nazorat ostidagi shaxslarni jazolovchi xizmat emas. Bu ularni tarbiyalovchi, jamiyatga moslashtiradigan, hayotda o'z o'rniga ega bo'lishda amaliy huquqiy yordam beradigan xizmat hisoblanadi. Bugun probatsiya xizmati ichki ishlar organlarining xalqimizga munosib xizmat ko'rsatadigan professional tuzilmasiga aylanib ulgurdi. Negaki bu xizmat aslida xalqchil tizim. Endilikda probatsiya xizmati xodimlari yordami bilan bilib-bilmay jinoyat sodir etgan fuqarolarga panja orasidan qaralmaydi. Ularning to'g'ri yo'l topishi, qayta jinoyat yo'liga kirmasligi, mehnatiga yarasha haq olishi, huquq va erkinliklari himoya qilinishi uchun xizmat xodimlari, xususan mayor Azamat Beknazarov ham barcha choralarni ko'rib kelmoqda.